Uy joy oldi sotisida uy sizga yoqdi, ma'qul bo'ldi, baraka qildingiz. Hech qachon oldindan hamma pulni bera ko'rmang yoki avans tarzida 50% to'lov bera ko'rmang. Hamma pulni notariusga borgandan keyin, notariusda tasdiqlagandan keyin sanab berish kerak. Sababi hozir aldovlar juda ko'p bo'lyapti. Mashinalarga uchrab qolishingiz mumkin yoki ishonarli odam uyi o'tkazib beradi, notariusga borganda qanaqadir muammolar ko'plab chiqib kelishi mumkin. Shuning uchun uy joy oldi sotisida, boshqa oldi sotilarda ham oldindan avans yoki to'la-to'kis to'lov berilmaydi. Aslida faqatgina zalog beriladi. Zalog summasi ham eng kamida $100, maksimum $1000gacha umumiy summaga qarab belgilanadi. $100 dan $1000gacha. Ko'pchilik inson oldindan 50% avans berishadi yoki to'liq uy pulini berib, qolganini notariusda gaplashamiz deyishadi. Bu juda ham noto'g'ri. Eng to'g'ri variant oldindan avans bering, qolganini notariusda hujjatlar to'liq tekshirib chiqilgandan keyin qo'l qo'yilmasidan oldin sanab bering. Eng yaxshi variant shu. Ma'lumot siz uchun foydali bo'lgan bo'lsa, videoga like bosib, Elyor uylariga obuna bo'lib qo'ying.